Өзбекнің жасыр оғланы Нарзы Ражабов 1943 ел сентябрдан 31-ші оқчылар дивизиясы 818-ші оқчы полкының 3-ші оқчылар ротасы пулеметшісі болып қызмат қылген. О, Жанубы ғарби ва Дашт фронтлардагы Донбас операциясы хамда Ауыл плацдармыда жайын қылген. 1943 ел 3-ші декабрдан башлап 2-ші Украина фронтының 31-ші оқчылар дивизиясы таркебіда Кривоград операциясыда қатнышады. Қахраманымыз 1944 yil 5-ci martida fashistlar mudofasini yorib kirishdi. Jangovar taktik hilasi bilan dushmanda vahima qo'zg'atadi va buning natijasida Narzi Rajabov savdoshlarining Rjanovka qishlog'idagi dushman tayanch punktini deyarli hech qanday yo'qotishlarsiz egallashga imkon yaratadi. Yana bir jihat, u shu davrga kelib quroldoshlari orasida mohir sapyor deya nom qozonishga ham ulgurgan edi. 1944 yilning fevral oyi boshlarida mohir sapyor Narzi Rajabov Korson Shevchenkovskiy viloyati bo'sag'asida dushman tomonidagi yo'llarga, ko'priklarga va temir yo'llarga ko'milgan minalarni tozalashda o'zining sapyorlik san'atini namoyish qilib, qahramonlik ko'rsatdi. O'z bo'limi bilan minglarcha minalarni sug'urib oldi. Ana shu xizmatlari uchun Narzi Rajabov Qizil Yulduz ordeni bilan mukofotlandi. Bundan tashqari Narzi Rajabov 1944 yilning sentyabr oyida Moldovaning shimoliy tumanlarini fashist bosqinchilardan ozod qilish uchun olib borilgan janglarda ham ishtirok etadi. O'ng tomondagi tepalikdan dushmanning 3 tanki birini ketin kela boshladim. Narzi dadil va chaqqon harakat qilib, tanklar kelayotgan yo'llarga minalar ko'mdi. O'zi bir chuqurga tushib poylab yotdi. Oldinda quyunday o'q sochib kelayotgan tankning zanjirlari uzilib, o'taqataq to'xtadi. İkinci tank ham minaga urilib alanga ichida qoldi. Ammo 3-chi tank yo'lini o'zgartirib, Narzi yotgan chuqur tomon kela boshladi. Narzi bundan dovdirab qolmadi. U tankga qarshi minani quchoqlagancha yaqinlashib kelgan 3-chi tank ostiga o'zini tashladi. Xalqimizning azamat o'g'li Narzi Rajabov tinchlik yo'lida o'z jonini fido qildi. Ko'rsatgan jasoratlari uchun Narzi Rajabov 1944 yil 13 sentyabrda 2-chi jahon urushi qahramoni unvoni bilan mukofotlangan. Elimizning Narzi Rajabov singari mart o'g'lonlarining qilgan xizmatlari fidoiligi bugungi avlod uchun ibratdir.